Agar men sizga o'zingizning miyangiz sizga qarshi harakat qiladi desam ishonasizmi? Haqiqat shuki, bu sodir bo'lmoqda. Va bu shunchaki xayoliy film emas. Bu millionlab insonlarning real hayoti. Tasavvur qiling. Bir kuni uyg'onasiz va tanangiz sizga bo'ysunmaydi. Yurish sekinlashadi, yozish imkonsiz. Oddiy tugmalarni qadash murakkab topshiriqqa aylanadi. Buning sababi siz charchaganingiz yoki mast bo'lganingiz emas. Aslida buning sababi Parkinson. Bu kasallik millionlab insonlarning hayotini izdan chiqardi. Shu jumladan sobiq aktyor, o'z davrining super yulduzi Michael J. Foxning ham. Michael J. Fox 80-yillarning eng yorqin yulduzi. Pul, shon-shuhrat bisyor, kelajak juda yorqin. U hayotida orzu qilishni to'xtatmagandi, lekin hayot uning o'rniga boshqa ssenariy yozdi. 29 yosh, tashxis esa Parkinson. Tasavvur qiling, siz hayotingizning eng yuqori cho'qqisidasiz. Kelajakka katta rejalar tuzyapsiz. Shifokor kelib esa sizga shunday deydi: sizning miyangiz o'ziga qarshi ishlay boshlaydi va bu davom etishdan to'xtamaydi. Eng achinarlisi, buning davosi yo'q. Tibbiyotning taklifi hech narsa. 1991-yilda biz Parkinson haqida bilganlarimiz uning faqat oxiri yomon tugashi edi. Shu yerda bir savol tug'iladi. Michael J. Fox nima qildi? U taslim bo'ldimi? Albatta yo'q. U shunchaki kurashmadi. U Parkinson yengishga harakat qilayotgan eng mashhur insonga aylandi. Sizning miyangiz ajoyib texnologiya. U barcha harakatlaringizni boshqaradi. Yurish, yozish, hatto kulish, hammasi avtomatik. Lekin bir kun kelib, buyruqlar kechikib kela boshlaydi. Qo'lingiz qaltiraydi, yurishingiz sekinlashadi, yozish imkonsiz. Xuddi miyangizning operatsion tizimi virus yuqtirgandek. Bu virusning nomi Parkinson. Aslida esa muammo dopaminda. Dopamin bu sizning harakatlaringizni zaryadlaydigan batareya. Dopamin kamayganda sizning tanangiz quvvat ola olmaydi. Shuning uchun asta-sekin sekinlashasiz, titraysiz, harakat qiyinlashadi. Eng yomoni, kasallik boshlanganda shu zahotda sezilmaydi. Endi savol tug'iladi. Bu kasallikni to'xtatish mumkinmi deysizmi? Afsuski yo'q, lekin tibbiyotning kutilmagan yutuqlari bisyor. Yaxshi xabar shuki, biz endi Parkinsonni erta aniqlash usullarini topdik. Ko'p yillar davomida biz Parkinsonni faqatgina simptomlar paydo bo'lgach tashxis qo'yardik. Xuddi yong'in chiqqach uni o'chirishga o'xshaydi. Lekin endi o'yin qoidalari o'zgardi. Bu alfa-sinuklein biomarkerlar. Oddiy qilib aytganda, Parkinson bizning miyamizga 20 yil oldin hujum qilayotganini bilib olishimiz mumkin. 20 yil. Bu oddiygina tibbiy yutuq emas, bu haqiqiy inqilob. Bu hali hammasi emas. Michael J. Fox olimlar bilan birgalikda yangi texnologiyalar ustida ish olib bormoqda. Va bu shunchaki xayol emas. Buning hammasi real voqealardir. Gen terapiyasi, hujayra transplantatsiyasi, yangi dori vositalar. 10 yil oldin bular fantastika edi. Hozir esa bularning barchasi realga aylanmoqda. Va eng muhim savol shuki, biz g'alaba qozona olamizmi? Parkinson yengib bo'lmaydigan xastalik emas. U shunchaki vaqt talab qiladi. Ammo bu shunchaki ilmiy masala ham emas. Bu inson irodasi haqida. Odam o'z tanasining ustida nazoratni yo'qotish mumkin, lekin irodasini ustida emas. Michael J. Foxga shunday deyishdi: sen endi aktyor bo'la olmaysan. Sen sahnaga chiqa olmaysan. Sen endi oddiy hayot kechira olmaysan. Lekin u shunday dedi: men Parkinson bilan yashayman, ammo u men bilan yashashga moslashishi kerak. Ha, uning qo'llari qaltiraydi. Ha, u Parkinson bilan yashaydi. Ammo Parkinson uni yenga olmadi. Michael J. Fox bizga bir haqiqatni isbotladi. G'alaba kasallikning to'xtashi emas, g'alaba taslim bo'lmaslik.